Assalomu alaykum. Hammaga. Ayniqsa denovliklar, sizlarga bir yangilik ko'rsataman. Mana bu qayerda turibman hozir? Mana generalda, general qishlog'ida, Oqlar mahallasimi, shunaqa joyda mana kanal tanayapsizlarmi? Bu yerda katta qurilish ketyapti ekan. Mana hozir ko'rsataman bunaqasiga. Mana bu tarafdan to'palang suv omboridan suv keladi. Bu kanal eslaringda, o'sha eski kanal. Bu rekonstruksiya qilinyapti. Mana taylari beton bilib qilib kanalni kattartirlayaptiki, bu yerdan juda katta tezlikda suv o'tar ekan. Kecha kunduz ish bo'layapti ekan bu yerda mana. Tinimsiz ish bo'layapti, texnikalar ishlayapti. O'zbekiston Turkiya qo'shma korxonasi, yana ana bu ishchilari, o'sha qurilish kompaniyasi ishchilari ishlayapti. Hammasi Namanganlik ishchilar. Shunaqa yotib, shunaqa ishlashyapti, mana tinimsiz ish bo'layapti. Mana Surxondaryo viloyati Denov tumanida, agar denovliklar bo'lmasa, ko'rayotganlar. Mana bu yerda ham, uzoqlarda ham ishlar zo'r ketyapti. Shovqin, aytib olmaysizlar, mana ekskavatorlar, mana nimalar. Mana bu mahalla, o'sha general aholisi. Mana shu chiroyli bo'lib ish bo'lyapti, shuni ham ko'rsatay dedim sizlarga. Yangiliklardan denovda. Bu suv to'g'ri Sherobodga borar ekan. Endi suv borishi kam ko'yardi. Shuning uchun ham shu yerda qurilyaptiki, tezroq boradi shu. Yaqa ham shu ekinlari yaxshi sug'orilish uchun suv yetib bormayotgan ekan. Shu sababdan shu qurilishlar bo'lyapti. Bu oxirgi. Bunday olganga oxirgi yo'nalish qolganda, shu bilan yangi yilgacha bitirish hammasi maqsad. Mana bu tayyor bo'lgan qismi. Mana ko'ringlar. Hozir kichkina ko'rinishi mumkin, mana bu amakda oldida ko'rinib turibdi. Qanday chuqur, qanaqa katta kanal bo'layotgani. Xo'p. Mana shunaqa katta ish olib borilayotgan ekan. Taglari ham tekis beton, mana ikki tarafdan kelgan. Mana buni ham oladi, hali o'tib qaytishga ish jarayoniga bo'ladi. Mana bunday qilinyapti. Xuddi shaxmatday. Mana bular beton quyiladi, bu quyiladi. Bular qotgandan keyin to'ldir chiqiladi. Mana xuddi mana bular. Mana bunisi qotgan, mana bunisi yangi quyilgan. Bunisi qotgan, keyingisi quyilgan. Shunday navbat bilan quyilar ekan. Mana chiroylikkina qilib olinyapti. Oldingi holatidan ko'ra ancha katta qilib qurilyapti kanal. Gap yo'q lekin. Mana shunaqa yangiliklar bizda. Mana ko'rib turibsizlar. Mana kelishyapti sekin, mana orqa tarafdan. Mana bu yoqqa ketadi. Dalish ketadi. Xo'p, bular qanday ish bo'lyapti? Xo'p, 24 soat emas, 18 soat ish bo'lyapti. Ham misol bir brigada obyektga chiqsa, keyingisi kiradi. Shunaqa 18 soatlab ish bo'layotgan ekan. Qani bizni mana bu qozishma ishlarimizdan bo'layapti-ku, shahar ichiga mashinalar to'sib turib. O'shalar ham shunday ishlasaydi, allaqachon qilib bo'lgan bo'lardi ishlarni. Endi ko'ramiz. Mana bu hozir generallarga vaziyat. Omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Bizni ko'rishimizcha muxlislar, biz bugun mana Surxondaryo oblast Denov rayoni General Sobirahimov suvdan foydalanish jamoa xo'jaligidan o'tib ketayotgan Hazarbog' kanalini bo'yida turibmiz. Biz necha yillardan beri ota-bobolarimiz mana shu kanaldan suv ichib kelgan. Yana ham suv ichamiz, xudo xolisa. Qarangki, boshliqlarimizga, suv xo'jalik boshqarmasi boshliqlariga ming rahmatkim, kanalimizni betonlab, chiroyli qilib berishmoqda. Shu ichida yana xalqimizni suvsiz qoldirmayapti. Xalqimiz oldin berdan kichkina-kichkina novlar qo'yilgandi, o'shandan suv olardik. Endi bu tez oqishi natijasida suv olish qiyinlashganligi sababli hozir
her bir xonadonga emas, 10 xo'jalik, 15 xo'jalikka mana bunday qilib bitta-bitta turba tashlatib, mana turbalarni ko'ring. Turba tashlatib, xo'jaliklarga 10 xo'jalik, 15 xo'jalik suvdan foydalanishga imkoniyat yaratib beryapti. Otasiga ming rahmat. Bu tashabbusda xo'p, mahalla raisimiz Ikromjon Qaraboyevni hissalari juda katta bo'ldi. Keyin Qaratog' irrigatsiya suv xo'jalik boshqarmalari boshliqlari akamiz, yana Erkinjon aka, Dilshod aka, bular sherga xizmat qiladi. Saydullo akamiz, ularni xizmati bilan xudoga shukr mana xalqimiz juda xursand, foydalanib ish qilib suv olib turibmiz. Xo'p, yana nima demoqchiman? Ishchilarimiz, kolxoz fuqarolarimiz shu suvdan foydalanib juda ularni shaniga rahmat aytib, kolxozimiz fuqarolari nomidan men Obid Eshonqulov juda katta rahmat aytaman. Bularning ishlariga Alloh baraka bersin. Rahmat.